Assalomu alaykum O'zbekiston qo'y bozori kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka ukalar, YouTube ishqibozlari va Chorva Qo'chqor ishqibozlariga hurmatli obunachilar. Bugun hafta kuniga dushanba 11 mart 2024 yil biz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Deu Tekstilni oldamiz akalar. Bugun video so'ymamizda sizlarga akalar Qirg'izistondan akalar o'ta velegan qo'chqorlar kelgan akalar. O'ta dahshatlaridan kelgan. Biroq boqaydigan go'sht yo'nalishiga boqish, tirsillatib boqaydiganlarga yashlar olsizlar, chiroyli qilib syomka qilib narxlari, dastavkalari, hamma ma'lumotlarni akalar video davomida tushuntirib berishga harakat qilamiz. Kanalimizda mehmonlar o'ng tarafda qizil pastda tugmasi bor, ashin bir marta bosib kelsangiz, bizga obuna olasizlar. Shunda biz chiqarib boryapman. Biz kirgizib boryapman videolarni birinchilardan ko'rishgan narsalar bo'lasizlar. Lekin qo'ylarda agar haqiqat boqadiganlari ketdi. O'ta tirsillaganlari ketdi. Eng qizig'i akalar biz qaytamiz hozir kemoxonadan olamiz akalar. Bu taniganlar bormi buni? E bo'yadi. Ajam, jimsiz. Xudoy shukr. Narxlar qalay bo'ladi aka? Narxlar yo'qolib ketgan odamlar mana. Yetta bahorda hali o'zimiz narx tushirib, arasan yetta bahorga qo'zini narxi. Ha. Bilan xuddi shunaqa beraman. Narxlar arzon qilib beraman. 45 mingdan mana tarozi edi. Bor bor aka. Mana. Hurmatli obunachilar, ro'zani birinchi kunlarda birinchi tarozi ham o'rtdim. Hammasi o'rtdim. Dastavkalarni qatga chaqib berasiz. Dastavkasimi? Ha, dastavka. Vodiyga chaqib beraman. 45 mingdan endi. Vodiy bo'ylab dastavkalari ham bepul ekan akalar. Samarqand taraflarga, Toshkentga chaqib berarsiz optimga. Bo'ldi, Toshkent. Toshkentgacha optimga hozir aytilayotgan narxda Toshkentgacha qilib berilarga, narxini arzon aytaman deyaptilar. Samarqand taraflarga akalar kelishilgan holatda jo'natamiz deyaptilar. Hozir akalar bularni taroz bor ekan, tarozda o'lchab kilolarini keyin narxini aytamiz deyaptilar. Umar Usmon aka, ikkitasini tortinglar aka. Tortib ko'rsatinglar bu narsalarga. Tarozini oling. Mana chekka qo'ysam bo'ladi, qalqim. Mana kela. Bu soni nechta biri? Soni 13 ta. Soni 13 bosh, ha? Qachon keldi bular? Kecha kech paytda. Kecha kech payt. Ikkita oqidan ham borangan-da, oq tulporlar, ha? Mana. Oq tulporlar, qaranglar, kela. Qaysindan boshlaysiz tortishni? Tortishdimi? Ha, o'qada, ikki o'tib o'qib qoldim. Egizay chekandi. Egizay deysizmi ekan? Ha, men o'yganimda. Qo'yib yuboring. Qo'yib qo'yinglar. Mana, qo'chqor. Toshkentga ikkosini ham chiqarib yuboring. Gap yo'q. Tortoring bo'lmasa, tarozisini ko'raylik buni. Hamma gap narxida. Qo'ylaysiz, ammo gap yo'q. Gap bo'lishi mumkin. Mana shu ham tushib buzgan ekan, mana shu qo'ydi. Kelash 70 kiloga boradi mana shu. Tara qildi. Tara qildi. Keling Abdulla. San chiqib o'tdi endi. Yo'q. Bu chiqqan. Chiq. Chiq, yana mana shu qo'yib tatiblar bo'ldi. Ha, boshqa qo'y emas, shu qo'y. Chiq, chiq. Chiq endi Abdulla. Mana kech qiynamay. Chiq. Olmadı. 70 kilo geldi. Hani? 74 kilo. 74 kilo geldi. Gel aşk koçum. 74 kilo. Bir de tarazını dostu koydu işte. 74 kilo, 75 kilo geldi. Şu an yani bir tanesini şu an için. Yana bitta torting, o'zi 13 ta qo'y ekan buni. Soni ko'p bo'lsa kerak. Bitta kattasidan torting, yana bitta keyin maydasidan tortamiz. Mana. Oq tortasimi oqdi? Ha. Oq tortilar ekan. Mana bu yerlari. Bitta noyoblar ketdi. Tortoring. Mana bu yerlari. Ha. Mo'g'ari. Eng qizil yanzi. Ko'ringda mi? Ishi olmaganmi? Hali qo'zicha. Qo'zicha. Ko'ring. Barodasi kuchlidi bular. 65 ekan shikli bu. Ha, ey. Bular ko'ring. 70 ekan. 70 kilo. Ronna 70 kilo. Ronna 70 kilo. Yana totaylar. Ronna 70 kilo. Endi hozir ko'ryapsiz, qo'y tushunmay odam o'zi qolmadi. Ya hamma qo'yga tushunadi. Endi hozir mana shuning uchun mana bo'ylari, kilolari o'lsin. Lekin 5 kg chiqardi. Sifati yaxshi. Yetti ham endi 60 kg. Qaysi qo'yni qotib qo'yamiz endi nashini? Qaysini? Bu tarozi. Kichkinasidan tortib beraymi? Ha, bittasi kichkinasidan torting, o'sha qaysi o'shami kichkinasi?
Tortmaymiz. O'zingiz bilgan, siz kelsangiz zarar topamasiz bo'ldi. O'zingiz bilib, eng kichkinasini tortavering. Nech kilo keldi, qani? Bu menda 60 kilo edi endi. Ko'ring. 63 kilo degan. 63 kilo. Narxini ayting, hamma gap narxida. Son 12 degan. Shunda foyda olmaysiz, murod obunachilar qancha kutdi? Bormi? Foyda ziyon yani. Foyda ziyon ayki uchga bo'ladi. Foyda olmasdan bo'laveradi. Hammasini bitta joyga, 12 ta soni? 13 ta. 13 tani bitta joyga tishkalar darxilatinchi. Obunachilar bor, talashmasdan jo'nating Usmon Ali deydigan obunachilarimiz bor. Optimmi? Bo'ldi 32 dan, 3.5, 33, 34 va 3200 dan. Yachicha o'ting. Qo'yaga. Ha, bu opti 50 mingdan, 100 mingdan o'tgan. 100 mingdan. Ha. 31'den. Nima yani, nima deysiz? Yaxshi meni arzonim mana. Arzon. Bu 75 kilo, o'shani 50 kilo yo'shog'i bor. 85 mingdan 4 mingdan oshib ketadi u qo'y o'zi. Qo'ydi, mana ular ham semiz qo'y, mana ko'pi. 3 dan, 3 dan. Optimga. 40 son narxi bo'lib qoladi, o'sha 40 son narxi mana 20 ming so'da bo'lyapti. 20 ming. 20 ming. 20 ming 40 pul. 2 million 800 ming bo'ladi. 2 million 40 sonda o'zida. Rasxoti bor. Rasxoti bor 2300 mingdan. Ha, foyda olmaysiz, zomasida 3 milliondan keyin bitta joyga ketdi barbar. Birdan dedim. Mana uka gapirdim. 3 milliondan bo'ldi. Vodiygacha dastavkasi. Vodiy bo'ylab dastavkasi. Toshkentga kelishiring. Gap yo'q, barbar. Hurmatli obunachilar. 3 million so'mdan optimga berib olamiz deyaptilar. Kela mana. 3 milliondan semiz qo'yiladi, 3 milliondan berib olinar ekan. Ekranimizga nomer telefon qilib aloqaga chiqib o'rasizlar. Dastavka xizmati akalar faqatgina arzon aytganlarini hisobiga, lekin akalar mana bu qo'yni maqtashmasiz. Anchadan beri siyomga qilganimiz yo'q. 32, 33 chiqarilyapti akalar buna qo'ylar. 3 million so'mdan qo'yyaptilar. Dastavkasiga hali pul qo'shtirilgan yo'qda. Misol hozir 31 dan chiqarib bu qo'yni Samarqandgacha tilsalar bo'laveradi dastavkasi. Vodiy bo'ylab qilib berar ekanlar 3 million so'mdan olib berar ekanlar akalar. Vodiy bo'ylab. Vodiyda ekanlar. Endi Samarqand taraflarga akalar yo'l kirasini misol kelishsalar akalar olib beraveradi. 3 million so'mdan baraka bo'ldi bitta joyga. Ekranimizga nomer telefon qilib kelishlar ham mumkin akalar. Ustiga kelib ko'rishlar ham mumkin. Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devu Textilni oldida turibdi. Mana shu qo'ylarimiz son 13 boshaga. Bundan tashqari yana borroq qo'ylar ha? Bor. Kelaverar ekansizlar akalar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi siyomkalarda ko'rsatib qolamiz. O'zlar yana to'xtasizlar. Bitta ashaqa yursin, yurishlarni ko'rsatib qo'ying. Mana o'rtasidan ko'rsatib qo'ying.